Jumong serialida mashhur bo'lib ketgan Jumong, shu Koreyalik qirol bo'lib ketgan Jumong qahramoni aslida shu Andalusiyalik, shu O'zbek bo'lganda bu aslida shu biz tarafdan chiqqan shu qadimiy shu Spitamenning shu skleroz bo'lib qolgan o'g'li bo'lganda bu o'sha Seulga borib qolib shu ipak yo'lida ipak sotgani ketganda o'shanda skleroz bo'lib qolib shu u taraflik mana shu karis bo'lib ketganda keyin eliklar uni Jumonni oti shu Jumon bo'lganda bu yerda shu Jumon degan o'g'li bo'lgan Spitamen deb Jumong bo'lib ketgan shu Koreyada keyin shu janglar shu Xitoylarga xanlarga qarshi kurashib mashhur bo'lib ketgan. Keyin bu juda ham hali yolg'on apres bo'lganda bu skleroz bo'lib qolganda shu hali damo kamoni deganda bu aslida bu kamon shu Robin Hoodni kamoni bo'lganda bu o'sha meni kamonim deb o'sha nima qilganda shu lof urgan desa bo'laveradi. Jumong shunaqa skleroz bo'lib qolgan uchun u kamon kimnikiligini bilmaganda bu aslida Robin Hoodni kamoni bo'lgan. Keyin shu mashhur shu tangi saroy javohiri ham aslida shu Jumongni Jumongga rasiyam hali uzoq qarindosh bo'ladida shu Jumongdan o'sha qaynsinglisini o'sha opochasini o'sha sinfdoshini o'gay o'g'lini partadoshi bo'lganda shu partadoshini qizi bo'lganda tangim o'zim ham adashib ketib qolyapman shu partadoshini qizi bo'lgan tangim juda ham haligi bu pazanda qiz bo'lganda aslida bundagi juda mardlik jasurlik nimalari haqiqatdan shu skleroz bo'lsa ham shu jumon deymizda biz Jumong rasayam mard inson bo'lganda tangimga albatta bu nimadan o'tgan bu nimalar keyin bular o'sha Seulga ko'chib ketgan o'sha aslida bular o'zbeklar bo'lganda bularni keyin hozir shu ortidan hozir shu dang'aralik bo'lsa kerak deb o'ylayapmanda shu atroflardan chiqqan ekanda shu sadoqatga yaqin joydanda aslida bu Jumong nimalar shu Spitamenda avlodlari shu skleroz bo'lib qolgan o'g'li mana shu shetlarda yashaganda o'shaning uchun bu nima shu tangim o'sha nimada asta shu Jumongda shu Rossiya mali uzoq qarindosh qizi bo'lib chiqadida bu o'sha Koreyaga ko'chib ketgan bular aslida o'zimizda o'zbeklar bo'ladi shu Koreyada bular mashhur bo'lib ketgan shu turkiylardan kelib chiqqanda shu asta shu hamma mashhur odamlar ham bilsalang shu Bilgi Xoqqon Chingizxon ham asta o'zbek bo'lgan shu bularga o'xshab shu Jumong ham shu koreyaliklar bizni qahramon deydi aslida bular turkiylardan o'zbeklardan kelib chiqqan Jumong ham tangim ham asta o'zbek qahramonlari hisoblanadi.